Assalomu alaykum, Buvijon kanalini obunachilari. Mana bu mani o'g'lim, 2002, понятки 2018. Mana shu uylantirmoqchiman. Bundoq qilib qo'y. Bundoq qilib qo'y. Ha. Mana shu uy joylar hammasi, mana kravati bor, mana basseyni bor. Shu kelinimga bo'ladi. Shu iboli hayoli bo'lsa, bitta kelin kelsa, iboli hayoli yashi anaqa bo'ladi. Shu sport bilan shug'ullanadi. Ko'rsatib qo'y. Ya, bo'ladi. Yaxshi. Shunga iboli hayoli kelin kerak. Buvijon kanalining obunachilari. Shu. Bo'ldimi? Bo'ldi.